Cheers. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Можно есть. Bodringni ingichka qilib to'g'rab olamiz. Синема buni qaranglar. Tuzlab 15-20 minutga olib qo'yamiz. Поставьте лайк, чтобы я на втором части снималась. Mani auditoriyam узбекский, sani ruscha gapirishingni tushunmaydi hamma. Hammaga layk bosinglar ikkinchi часть idan chiqishim uchun. Всё? Следующий. O'zbekcha gapir dedim man senga. 1000 ta layk qilsanglar, ikkinchi часть ida chiqar ekanman. Часть nima bo'ladi o'zbekcha? Bo'limida. O'zi. Ungacha marinovkasini qilamiz. Чеснок mayda Yana to'g'rab, soya, guruch sirkasi, shakar, paprika Robiya. Va maydalangan garmdori Bitta solib suvlari. aralashtiramiz. Сладкий будет. А? Bo'lsin. А, по-моему, нормально. Muzli suv bilan yaxshilab yuvamiz. Hozir o'zbekcha narsalar bo'ladi. Ijod. Topsang, tengi ijodga chiqasan. Ey, нечестно. Так, o'ylaylik. Kommentariyga yozinglar o'zbekchalab quyida nima bo'lishini. Bizada salfetka Моих qolmabdi. ошибок. Shunga sochiqda bodringni quritdik. Marinovkamizni quyib aralashtiramiz. Bodringli kimchi tayyor. Bon appetit. Hammaga xayr!